O'zbekiston va dunyoning boshqa davlatlari aholisi necha yilda uy sotib ola oladi? Bu savolga hozir javob topamiz. Toshkentda 3 xonali xonadonlarning narxi o'rtacha 72 ming dollar. Dunyodagi xuddi shunday eng arzon kvartira Misr davlatida 38600 dollar va eng qimmati esa Hong Kongda 2 million dollar. Boshqa davlatlarda uylarning 1 kvadrat metri uchun qancha to'lashadi va uylarning narxlari qanday? O'rtacha oylik oladiganlar necha yilda uy sotib olishlari mumkin? Uy-joy insonlarning eng birinchi ehtiyoji bo'lgani uchun uning narxi bilan bog'liq ma'lumotlar doim odamlarning diqqat markazida bo'ladi. Davlatlarning uy narxlarini solishtirish uchun esa eng avvalo ma'lum bir o'lchov va sharoitdagi namuna olish kerak bo'ladi. Buyuk Britaniyaning moliyaviy tadqiqotlar bilan shug'ullanuvchi Finder portali ma'lumotlariga ko'ra, 2022 yilda 59 kvadrat metrli 2 yotoqxona va 1 zalga ega 3 xonali apartamentning narxi 106 ta davlat o'rganilganda o'rtacha 241431 dollar bo'lgani aniqlangan. Xuddi shu tipdagi eng arzon uy Misr mamlakatida. O'rtacha qiymatdan 6 baravar arzon bo'lsa, eng qimmat uy Hong Kongda. Shunday 3 xonali uylar esa 8.3 baravar qimmat. 106 mamlakatga aloqador ma'lumotlar asosida tuzilgan reytingda Misr, Pokiston, Nigeriya, Tunis va Venezuela bu kabi apartament narxlari bo'yicha eng arzon beshlikda bo'lsa, Hong Kong, Singapur, Janubiy Koreya, Lyuksemburg va Shveytsariya eng qimmat uylar sotiladigan beshlikka kiritilgan. O'zbekiston esa bu ro'yxatning 20-o'rnida. Shuningdek, reytingdagi ayrim davlatlarning o'rtacha narxlarini keltiramiz. Shuningdek, tadqiqotchilar mazkur davlatlarning 1 kvadrat metr uchun o'rtacha narxlarini ham o'rganishgan. Bu narxlar biz o'rgangan o'lchovlardan farq qilishi mumkin, chunki keltirilayotgan sonlar 3 xonali tayyor apartament uchunligini hisobga olib, ular ko'zga qimmatroq ko'rinayotgan bo'lishi ehtimolini ham unutmaslik kerak. Masalan, o'tgan yilning iyul oyidagi boshqa ma'lumotlarda O'zbekiston va Markaziy Osiyo mamlakatlari poytaxtlarida 1 kvadrat metr ko'chmas mulkning o'rtacha narxi quyidagicha keltirilgan va bu umumiy o'rtacha qiymatga yaqinroq. Ashxobodda 2867 dollardan 3055 dollargacha, Ostonada 835 dollardan 1100 dollargacha, Bishkekda 830 dollardan 900 dollargacha, Toshkentda 825 dollardan 900 dollargacha, Dushanbeda 405 dollardan 650 dollargacha. Yuqoridagi raqamlar faqat uyning narxlari bo'lgani uchun ularga arzon yoki qimmat degan ta'rifni berishga shoshmaslik. Bir xulosaga kelish uchun aholining xarid qobiliyatini ham hisobga olish lozim bo'ladi. Masalan, yuqorida uy narxlari keltirilgan davlatlarda aholining o'rtacha oylik ish haqi taxminan quyidagicha. Bu raqamlardan kelib chiqib, bu mamlakatlardagi o'rtacha daromadli aholining 3 xonali apartament uyiga erishish uchun sarflaydigan muddatini hisoblash mumkin. Ya'ni, oylik o'rtacha daromad boshqa hech narsaga sarflanmay, faqat uy sotib olish uchun yig'ilgan taqdirda qozog'istonliklar 72 oy yoki 6 yilda, Moldovaliklar 94 oy yoki 8 yilda, belarusliklar 148 oy yoki 12 yilda, ozarbayjonliklar 148 oy 12 yilda, turkiyaliklar 163 oy 14 yilda, armanistonliklar 182 oy yoki 15 yilda, ukrainaliklar 213 oy yoki 18 yilda, o'zbekistonliklar 216 oy yoki 18 yilda, rossiyaliklar 253 oy yoki 21 yilda o'z uylariga ega bo'lishlari mumkin bo'lar ekan. Bu ma'lumotlarning barchasi internet ma'lumotlari asosida bo'lgani uchun narxlar ayni paytdagi sonlardan farq qilishi mumkin. Kun.uz tahririyati uylarning aynan shu narxlarda sotilishi va sotib olinishi uchun javobgar emas. Eslatib o'tamiz, oylik maosh yig'ib borilavergani bilan 18 yildan keyingi uylarning narxlari ham bugungidek bo'lmaydi albatta. Bu hisob-kitoblar davlatlardagi narx va xarid qobiliyati o'rtasidagi
farqni ko'rsatish uchun xom chot qilinadi.